elektrolitik dissotsialanish 76 oltinchi test o'zbekcha to'plamda 73 uchinchi test ruscha to'plamda suvda eruvchan tuzning dissotsalanishdan hosil bo'lgan ionlar 4,5 mol ya'ni 4,5 yarim eavagadro dissotsiyalanmagan molekulalar soni 3001 butun ta ekanligi ma'lum eritmadagi anion va kationlarning massa farqi 123 bo'lsa tuzni aniqlang dissotsialansh darajasi 75%, besh qolgani 25%. x tuz dissotsialandi va dissotsiyalanmay qolgan molekulalari o'ttiz butun bir uni usti yigirma ikki buni bo'lamiz oltiyu nol ikki o'n darajasi yigirma uchga nol besh moyli dissotsiyalanmasdan qolgan ushbu dissotsiyalanmasdan qolgan yigirma besh foiz yuz foizi hammasini hisoblaydigan bo'lsak ikki mol dastlab bo'lgan ikki moyldan bir yarim moylik dissotsiyalangan nol besh moyli dissotsiyalanmasdan qolga hosil bo'lgan ionlar kation va anion ikkalasini yi yig'indisi to'rt yarim mol demak kation va anion uchta bo'lishi kerak ya'ni bir mol tuzda kation va anion yig'indisi uch bo'lishi kerak buni qayerdan bildim bir yarimdan to'rt yarim, yarim bo'lsa birdan uch bo'ladi yoki to'rt yarimni bo'lsam uch bir yarimga uch chiqadi bu ikkita kationni yoki bitta aniondan tashkil topgan tuz bo'lishi mumkin yoki bitta anion va ikkita kationdan tashkil topgan tuz bo'lishi mumkin masalan misol kalsiy xlorid bo'lishi mumkin yoki natriy karbonat bo'lishi mumkin bu yerda hammasi sulfatli berilgan misollar demak anion aniq sulfat demak ikkita kationdan iborat bo'lgan yoki litiy sulfat yoki natriy sulfat javob bo'lishi kerak endi bu to'rt yarim bo'lganidan anion bir yarim ya'ni sulfat bir yarim ekanligini uch kationligini topish mumkin bu bir yarim sulfatni massasini hisoblash uchun to'qson oltiga ko'paytiraman bir yuz yigirma uchni ayiraman demak bu yerda chiqadiki kationni massasi va buni bo'laman uchga kationni molar massasi chiqadi bundan topishim mumkin qaysi metall ekanligini bu yerdan yetti kelib chiqadi yetti gramm taqsim mol bu litiy demak javob a variant bo'lishi kerak litiy sulfat